Bu yilgi ananaviy avgust kengashlari maktabgacha ta'lim tizimida yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiori ostida hamda respublikamiz mustaqilligining 31 yilligini munosib nishonlash arafasiga to'g'ri keldi. Shahrimizda o'tkazilgan anjumanda ham yosh avlod tarbiyasining birinchi va muhim bo'g'ini bo'lgan mazkur sohadagi ishlarni jadallashtirish borasida olib borilayotgan chora-tadbirlar natijadorligi, kelgusidagi istiqbolli rejalar va ularni o'z vaqtida amalga oshirish haqida so'z yuritildi. Unda Toshkent viloyati davlat maktabgacha ta'lim boshqarmasi vakili Dildora Murotova, Olmaliq shahar maktabgacha ta'lim bo'limi mudirasi Gulnoza Xolboyeva va xodimi Mirjalol Yaqubov hamda shahar kasaba uyushmasi kengashi raisi Bobomurod Musayevlar ishtirok etishdi. Ta'kidlab o'tish joizki, shahrimizning maktabgacha ta'lim yo'nalishi so'nggi yillarda juda ko'p yutuqlarga erishdi. Birgina uy bog'chalari davlat xususiy sherikchilik asosidagi va nodavlat muassasalarining tashkil etilishi respublikamizdagi boshqa tuman va shaharlarga bemalol o'rnak bo'la oladi. An'anaviy avgust konferensiyasi avvalida so'z olgan mutasaddilar o'tgan o'quv yili yakunlarini chuqur va atroflicha tahlil qilishdi. Shundan so'ng erishilgan yutuqlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar sabablari bo'yicha fikr almashdi. Shuningdek, yangi o'quv yilida pedagoglarimiz oldida turgan vazifalarga ham alohida to'xtalib o'tildi. Jumladan, ta'lim sifatini yuqori bosqichga ko'tarish, pedagogik jamoalarda ijodiy muhitni yaxshilash, dars jarayonlariga innovatsion texnologiyalarni keng joriy etish, tarbiyachilarning bilimini va tajribasini zamon talablariga moslashtirish kabi mavzularda so'z bordi. 2016-29-dekabrda 2017-21-yillarga mo'ljallangan maktabgacha ta'lim tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlari ta'kidlab o'tilgandek, bolalarni maktabga sifatli tayyorlashni tubdan o'zgartirish, yaxshilash, muassasalarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, yangi maktabgacha ta'lim muassasalarini bunyod etish, tarbiyachi hamda pedagoglarni qulay hamda zamonaviy shart-sharoitlar yaratish uchun oldimizda turgan dolzarb vazifalarni maqsad qilib oldik. Yangi rejalar, mashg'ulotlar, bahs-munozara tarzida bo'lib o'tgan tadbir so'ngida maktabgacha ta'lim tizimining tashabbuskor faol pedagog tarbiyachilariga diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Bolajonlarimiz yaxshi va sifatli ta'lim olishlari uchun pedagog kadrlar o'quv yili avvalida kelgusidagi rejalarni aniq va puxta rejalashtirib olishlari lozim. Chunki maktabgacha ta'lim barkamol avlod tarbiyasidagi eng muhim bo'g'indir.